Savol. Assalomu alaykum ustoz. Men ihramliqni sopun bilan yuyib qaptikanman, shunga qaytadan ishlatsam bo'lamdi. Yuyib bo'lgandan keyin quruq suvda yuymasa bo'lmaydi deb anglabdiman. Yana puraqliq sopunda yuysimi bo'lmaydi deydi ekan. Shunga alohida puraqsiz sopunni izlab yuyatdik. Javob. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Ihramliqni sopun bilan yuyib ishlatsa bo'ladi. Chatoq yo'q. Sopun bilan yuygandan keyin quruq suvda chayqaymiz. Xushpuraqliq raqtni ihramliq qilmaslik to'g'risida hadis bor bo'lg'achqa, ba'zilar ehtiyotan puraqliq sopun bilan yuysa bo'lmaydi degan. Hozir sopundagi xushpuraqni bu doiraga kirgizamdoq yoki kirgizmamdoq degan masalada ko'pincha olimlar atay maqsad qilingan xushpuraq emas deb qarab mayli deydi. Shunga ihramliq kir bo'lib ketsa, sopun bilan yuyib tozalasa bo'ladi. Sopunda ma'lum darajada xushpuraqlik narsa bo'lsa-mu, u ihramda ishiltish cheklangan atar yoki xushpuraq hisoblanmaydi. Bu sababdan olimlar ihramliq kishilarning qo'l va yuzini yuvganda atir sopun ishiltishini jaiz degan. Alloh eng to'g'risini bilguchidir. Fatvoda doktor Abdul Aziz rahmatulloh.